Assalomu alaykum barcha-barchaga. Sizlar bilan bilasizmi sahifasi hamda men Xurshidjon Hasanov. Bugun yurtdoshlarimizga 2 dona savol beramiz. To'g'ri javob bergan insonga esa kitob sovg'a qilamiz. Qani bo'lmasam ketdik. Assalomu alaykum. Bitta savolimiz bor-da, javob bera olasizmi? Birinchi savolimiz, Shumbola filmini ko'rganmisiz? Ha, ko'rdim. Shumbola filmida Shumbola o'g'rilar bilan qanday taom yeydi? Osh, bo'lsa kerak. Osh. Men osh yeganim. Birovga tuhmat qilish gunoh. Qanday taom yeydi? Oshmi? Qanday taom yeydi? Besh qana, besh barmoq emas. Ko'cha yermidi? Ko'cha? Shumbola o'g'rilar bilan qanday taom yeydi? Devonlar. Bilmaysizmi? Besh barmoq yeydi. Birinchi savolimizga to'ppa to'g'ri javob berdingiz, borda javob bera olasizmi? Kim bo'lsa ham. Ikkinchi savolimiz, Suyunchi filmidagi jumlani davom ettiring. Sizni hamma yomon ko'radi. Dadam, oyim, qishloqdagi odamlar. Dadam, oyim, qo'shnimiz nimadi? Magazinchi g'aybulla deb. Qishloqdagi anaqa. Bir bola amaki. Dadam, oyim, qo'shnilar, magazinchi g'aybulla. Dadam, oyim, buvam, amakim. Adam, oyim, qishloqdagi odamlar. Magazinchi g'aybulla deydimi? Ha, shunisini bilaman deb yo'q. Ikkala savolimizga ham to'g'ri javob berdingiz. Javobimizni savol qilamiz. Bizni kuzatishga davom eting. Keyingi ishtirokchi siz bo'lishingiz mumkin. Xurshidjon Hasanov, Sarvar Shavkatov, Jizzax.